Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan birgalikda mana Denov shahrimizda qurilayotgan yangi novostroykalar uylar narxlari bilan tanishtirib o'taman. Polni noldan tushuntirib o'taman. Qo'ldan kelgancha. Mana ko'rib turibsiz, qurilish ishlari juda tez o'sib boryapti. Tinimsiz ishlashyapti ustalar. Bu uyda mana ko'p qavatli uylar. Bu ko'p qavatli, obshi 7 qavatli uy bo'ladi va tepasi, ya'ni üstü penthouse bo'ladi, ya'ni u ham uy hisoblanadi. Ya'ni hovli. Ularni batafsil tushuntirib o'taman sizlarga. Birinchi mana qurilish jarayonlarini bir ko'rsatib o'tay. Narxlari hamma nima ma'lumot bo'lsa, hammasini qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taman. Mana plan ko'rinishi. Mana bu ugul qismi, ya'ni mana hozir ko'rib turgan joyingiz, mana shu ugul qismi mana shunday ko'rinishda bo'ladi, mana burilish. Mana bu to'g'ridan ko'rinishi, mana birinchi qavatlari magazinlar, qolgan 7-chi qavatigacha dom va mana eng tepasi ko'rib turibsiz penthouse. Bu degani shu hovli uy bo'lar ekan. İşte tom üstüge, işte tepelikke uy. Yani bitti domdu, işte bitti üstü böyledi gibi. Yani şundan bana kaçı. Törtte hocalıkke veriladı. Bunu hem kürset hemen. Opşi 120 kvadratlık joyda 65 bin dolarlık verilirken. Şu karıcı dehşet böyledi. Al kürsetler. Bir de planları kürsetilgen. Hazır kuruluş jarayonları hemen hazır krenişle yaptı. Hozir podvallari bilan bir kirib ko'rsataman. Yaxshi mustahkam uy bo'lyapti. Xo'p, bu Tojikiston va O'zbekiston qo'shma korxonasi qurishyapti, ya'ni mana podvallari temirda ham ayamay ishlashyapti. Qo'ldan o'tar qilinmayapti. Yana birgalikda ko'rib o'tamiz. Mana ko'rishingiz mumkin o'zlaringiz ham. Bu podval qismi. Xo'p, bunda lift qo'yiladi. Lift svet o'chib qolgan taqdirda ham 5-6 soat o'zini ushlab bera oladigan, ya'ni o'zini generatori bo'ladi. Svet o'chgan taqdirda ham to'xtab qolmaydigan lift qo'yiladi. Bir zinalardan bir chiqib ko'ramiz. Mana bu birinchi qavat. Mana betonni ham ko'rishingiz mumkin. Qalinligini. Juda chiroyli mana lift. Lift shaxtasini ham bir ko'rsataman sizlarga. Endi ofisni ham bir kirib ko'rsak bo'ladi. Xo'p, bu domga 390 tonna temir ishlatilayotgan ekan. Mana tepalari to'liq monolit qalin qilib qurilyapti. Hali bu ham tez kunlarda bitib qoladi. Bitganda ham yana bir video qilamiz, xudo xohlasa. Endi az kuruluş işleri bu kızık, önce kızık emez benimce. Şimdi sotuv bölümüne kiramızda barcha ma'lumotlarni berib o'taman, narxlar bilan ham tanishtirib o'taman. Xohlang naqd oling, xohlang shu boshqacha variantlar bilan ham olsa bo'lar ekan. Sharoit qilib berishadi. Mana bu sotuv bo'limi xonasi, ofis prodaж yozilgan, ya'ni O'zbekiston va Tojikiston birgalikda qo'shma korxonasi quryapti buni. Mana hozir ko'rib turganingiz mana shu burchak joyi bo'ladi. Ko'p uzun bo'lmaydi. Ikkita bino, katta bino quriladi. Mana shu ko'r. Mana shunday bo'ladi tashqi ko'rinishi. Birinchi qavat do'konlar. Mana bu domlarda mana bu penthouse deyilar ekan. Uy va mana agar hovlisi bilan birgalikda.
hovlida xohlasangiz basen ham qurib olsa bo'ladi deyishyapti. Endi uy qanday? Bir xonalik, ikki xonalik va uch xonalik qilib quriladi. Kvadrat metri kvadrati hisoblanar ekan. Bu uy korobka qilinmaydi, ya'ni remont qilinadi. Remont qilib oshxonasi, kuchni garnitur bilan birgalikda sanuzellari tayyor bo'ladi. Pol patolog bitgan. Tayyor holatda topshiriladi. Xo'p, loyihaning qurilish muddati mana yozib qo'yilgan. 2022 yil 1 chorak deyilgan, ya'ni 2022 yil mart oyigacha bitkazilishi kerak. Hech qancha qolmadi. Mana telefon raqamlari, bemalol o'zingiz ham telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. Mana bu investor. Endi ofisni ham bir ko'ramiz. Ichkarida ham bor ma'lumotlar. Mana o'zingiz kelib, mana bu yerga o'tirib, barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Mana chizmalari. Hozir chiqib turibdi, o'zim ko'rsataman sizlarga. Xo'p, eng mana tepasidan boshlayman. Mana bu penthouse degani mana shunaqa narsa bo'lar ekan. Ya'ni uy 120 kvadrat metr uy, uydechi. Yo'q. 60 kvadrat degan, adashdim. 60 kvadrat uyda o'zi va 60 kvadrat hovlisi. Obshi 120 kvadrat bo'ladi. Mana mangallari bilan birgalikda qilib beradi. Mana bu mebellar bo'lmaydi. Uy bitadi. Kuchni tayyor bo'ladi, sanuzel tayyor. Eshiklar, pol patolog tayyor bo'ladi. Uy remont chiqqan bo'ladi. Mana mangal ham qo'yib beriladi. Naveslari bilan birgalikda 65 ming dollarmi shu atrofda bo'lar ekan narxi mana. Bunaqa ko'rishingiz mumkin uyni. Mana tep pastdan chiqildi tepaga mana uy 60 kvadratlik. Mana bu hovlisi 60 kvadratlik. Keyin mana bu tarafda ham ish qilib obshi 4 ta bitta domda tepasiga 4 ta xo'jalikka beriladi, ya'ni cheklangan. Buni kim birinchi olsa shu shuniki bo'ladi. Tepadan mana bemalol bog' qilib, bog' qilasizmi, boshqa qilasizmi? Chiroyli. Uy hali bunaqasi bo'lmagan. Mana yana ko'rinishi, dizayni. Penthouse deyilar ekan, mana uydan chiqasiz, mana hovli. Bemalol o'tirasiz, tepadan shaharda tomosha qilib o'tirasiz. Juda zo'r. Bu bo'ldi, mana penthouse degan narsa mana shunaqa narsa bo'lar ekan. Endi men sizlarga obshi uyni planini tanishtirib o'taman. Bu yerda mana uyni yana bir ko'rsatay, tashqi ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Bir xonalik, 2, 3 xonaliklar. Bir xonalik 64 kvadrat metr, 2 xonalik 74 kvadrat metr bo'lar ekan. 3 xonaligini hozir ko'ramiz. Xo'p, 3 xonalik 105 va 110 kvadratlik ikki xili bo'lar ekan. Endi narxlarni birma-bir tanishtirib o'taman. Shu birinchi bir xonalik uydan boshlayman. Xonalik. Bu bildim hozir bir hozir ko'ramiz. Bir xonalik ochaymi? Mana shu edi, mana shu bir xonalik. Xo'p. Sal yorug' bo'lyapti. Mana shunday bo'lsak. Mana bu kirish qismi, sanuzel, ya'ni dushovoy va hojatxona. Unitas bitta joyda bo'ladi. Kirganingizdan mana bu spalni garnitur. Mana bu kuchni, ya'ni oshxonasi ancha katta bo'ladi. Mana bu kuchni garniturlari bilan birgalikda qilib beriladi. Bemalol oshxonaga ovqat qilasiz va ovqatlanishingiz ham mumkin. Bir xonali ham bemalol bo'ladi yosh oilalarga. 64 kvadrat dedingiz. Shunday. Kvadrati necha million hisoblanadi? 5 million. 5 million so'mdan. 320 million so'm bo'lar ekan, ya'ni qanchadan bo'layapti kvadrati? 5 million. 5 million so'mdan hisoblanyapti. Bosh to'lovi 30%. Bosh to'lovi 30%. Agar siz bittada naqd olaman deydigan bo'lsangiz, skidka qilib berilar ekan. Bo'lmasa, boshidan 30% to'lab qanday bo'ladi? Qancha yilga? 30% qolganini bank bilan gaplashsa, kreditga olsa ham bo'ladi. Bo'lmasa, biz mart oyida bitkazamiz buni.
Mart oyda obşi tülonu kısaydı. Ha, hazır 30% tülon. Mart oyda uyu bitkenden ki, kogan tümün tülonu ben verişim mümkün. Tayyor dokument kılladı. Eğer joyga tülese, skitke bölerdi. Skitke bölerdi. Bu bir konali geldi. Mana bu koridor kısmı ya. Koridoru. Mamulumuz iki konali. 74 kvadrat. 74 kvadrat, mana bu yerdan kiriladi, bir xoshga. Mana bu hojatxona, dushavoy, mana oshxonasi, kuxunli va ikkita xona. Obshi 74 kvadrat metr. Shuning narxi qancha bo'ladi buni? 370 million. 370 million so'mga aylanadi. Bu ham xuddi shu boyagidek skidkasi bor. Skidka bo'ladi agar naqd to'lansa. Keyin bu yerda mana bu xonalik 113 kvadratligi bu. 3 xonalini mana bu yerdan kiriladi. Oshxonasi 1 2 3 ta xona, mana dushavoy, hojatxona, bular tayyor qilib beriladi bular ham va oshxonani, kuxni, garniturni tayyor qilib beriladi. Remont polni bo'ladi. Remont bo'ladi. Shu narxi qanchaga tushadi endi? 113 kvadrat metr. 565 million so'mga aylanar ekan mana shu. Naqdga. Naqdga yana skidka ham qilinadi. Skidka qilinadi. Bu nechi kvadrat? Bu 105 kvadrat. 105 kvadrat mana bu yerdan kiriladi. Bitta, ikkita, uchta xonasi, mana bu hojatxona va dushavoy va oshxonasi. Bu narxichi? Buning narxi 525 million so'mga aylanadi. Uylarimiz mana bu bir xonali bo'ldi. Ishlarni tanishtiringmi? Ishlarni ko'rsatsangiz. Ishlarni ko'rsatib, mana ishim o'qitdim. Mana shunaqa remont bo'ladi. Xo'p, remont mana shunaqa beriladi. Yo'q, yo'q, unday emas. Kelishilsa shu holda ham qilib beriladi. Ha, kelishiga qarab. U 5 millionligida ichida emas, lekin qo'shimcha to'lov bo'ladi, mana shunday. Bo'lsa, mana shu holga keltiraman. Mana shunaqa beriladi. Mana dizaynlar ham bor, bemalol o'zingiz tanlab. Endi shuncha pul to'lagandan keyin ozgina pul to'lov qilsa, xuddi yangi qilinadi, hech qanaqa siz xarajat qilmaysiz o'zingizdan. Ya'ni ortiqcha vaqt sarflanmaydi, tayyor bo'ladi-da. Pinhouse tanishtiring. Pinhouse ko'rsatdim. Uni narxini endi bir tushuntirsangiz boshqatdan. 60 kvadrat uy dedingiz. Ha, bunimiz 60 kvadrat uy, 60 kvadrat hovli bo'ladi. Tepada 8-4 hovli bo'ladi, 4 kishi yashaydigan joy bo'ladi. Narxi qanaqa bo'ladi? Narxi 65 ming dollar bo'ladi. 65 ming dollar bo'ladi. Remont, remont hammasi bo'ladi. Tayyor bo'ladi. Buni ko'rsatib hammasini ko'rdim. Ko'rsatdingizmi? Buni telefon qilsa bemalol ma'lumot olish mumkinmi? Mumkin. Qaysi raqamni ko'rsatamiz? 97 lik 193 90 00. Xo'p, manzilimiz Surxondaryo viloyati Denov tumanida. Mana Denovda mana to'g'rimizda 79-chi maktabning ro'parasida joylashgan. Mana bu yerda mana Yevraziya gastinitsiyasi bor, Guliston yo'nalishi. Mana bitta yangi uylar. Mana Denov arqining yonida. Bemalol telefon qilib, bexijolat o'zingiz ham kelishingiz mumkin, bemalol tanishtirishadi. Muammo yo'q.